qo'shiqlar turli janrlarda ijro etilishini hammamiz yaxshi bilamiz. O'tgan asrda ommalashgan rep janri ham o'z millionerlarga ega bo'lib, hozir sizning e'tiboringizga 2015-yilda ushbu san'at orqali ko'p pul topgan reperlar beshtaligini havola etamiz. Eslatib o'tamiz, ushbu ro'yxatni Forbes jurnali e'lon qilgan. Beshtalikni Pharrell Williams boshlab beradi. U 2015-yil yakuniga ko'ra 32 million dollar ishlagan. Reper uchun bu pullarning ko'pchiligi reklama kompaniyalaridan emas, uning konsertlaridan kelganini aytib o'tish kerak. Pharrell Williamsdan 1 million ko'p pul ishlagan Dr. Dre 33 million dollar bilan 4-chi o'ringa loyiq ko'rildi. Uchinchi o'rinda Aubrey Drake Graham 39,5 million dollar bilan. Drake 2015-yilda 50 ta shou o'tkazgan bo'lib, shoular natijasi, ya'ni samarasi unga 39,5 million dollar keltirgan. 2015-yilda 54 million ishlagan Jay-Z 5-talikda 2-chi o'rinni egalladi. Jay-Z turmush o'rtog'i Beyoncé bilan 2015-yilda 22 ta katta shou konsert uyushtirgan. Natijasi esa ma'lum. P. Diddy nomi bilan mashhur Puff Daddy 60 million dollar bilan ro'yxatda peshqadamlik qilyapti. Uning asosiy moliya manbasi vazifasini ko'plab ovoz yozish studiyalari bilan tuzilgan shartnomalar tashkil qilgan.